Prodüser va rejissyor Robert Gardner. Musulmonlarni Allohga ibodat qilishga chorlovchi ovoz yangramoqda. Dunyoning ko'plab shaharlarida kuniga 5 mahal yangraydigan ovoz. Yer shari aholisining deyarli 4/1 qismi bu ovozni bee'tibor qoldirmaydi va muazzinning chaqirig'ini eshitgach ibodat qilishga shoshiladi. Alloh ulug'dir, Alloh buyukdir deb ta'kidlayapti muazzin. Allohdan boshqa iloh yo'q deb iymon keltiryapti. Muhammadning Alloh tomonidan yuborilgan elchi ekanligiga guvohlik bermoqda. Keling ibodat qiling. Keling najotga erishing. Alloh buyuk. Allohdan boshqa iloh yo'q. Islom tarix zarvaraqlarida inson taraqqiyotining eng oliy nuqtalaridan biri sifatida ko'zga tashlanib turibdi. Asosida birgina iymon yotadigan ittifoqning tarixda misli ko'rilmagan darajada taraqqiy etishi bashariyat ruhiyatida katta o'zgarish yasadi va 3 ta qit'ani o'zida qamrab olgan saltanatga asos soldi. Bugungi G'arb sivilizatsiyasi uchun islom tarixi o'rganilmagan mavzu. G'arb bu mavzuni hanuz o'rganishga kirishgani yo'q, uning sir asrorlarini tushunishga harakat qilmayapti. Vaholanki islomning yashirin tarixi aynan G'arb sivilizatsiyasi uchun tamal toshi vazifasini bajarib turibdi. Yevropa hali qorong'ulik og'ushida yurgan bir paytda islom olamga nur tarata boshladi. Yevropadagi uyg'onish davriga ham Leonardo da Vincining tavalludidan 600 yil oldin islom asos soldi. Bugun biz islom dini ixtiro qilgan usullar bilan bemorlarimizni davolaymiz. Islom olimlari ixtiro qilgan sonlardan foydalanib hisob-kitob yuritamiz. Dunyoning turli burchaklaridagi turli madaniyatlar aynan islom ta'sirida shakllandi. Islom dini kamoliga yetganidan so'ng dunyo hayoti ham yangi bosqichga qadam tashladi. Bu jarayon esa oddiy bir inson, Alloh va insoniyat o'rtasida elchilik vazifasini bajargan mo'tabar zot Muhammad alayhissalom hayoti bilan boshlanadi. Islom iymon saltanati. Payg'ambar Musulmonlar uchun Muhammad alayhissalomning hayoti ajoyib bir o'rnak sifatida e'tirof etiladi. Ammo payg'ambar hayotining sir asrorlari haqida dunyo yetarlicha ma'lumotga ega emas. Payg'ambar haqida men ajoyib bir misol keltirmoqchiman. Arablar necha asrlardan beri o'zgarmay kelgan an'analarni saqlab qolishga qanchalik urinishmasin, Muhammad bu an'analarga qarshi borishga o'zida kuch topa bildi. Oddiy bir shaxsning, oddiy bir odamning butun xalq bilan kurashishi va bu kurashni g'alaba bilan yakunlashi uning naqadar ulug' zot ekanligiga ishora emasmi? Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda Muhammad milodiy 570-yilda tepasida quyosh olov purkab turgan, pastiga qum to'shalgan Arab sahrosida tavallud topdi. Ko'kdagi quyosh va yerdagi qum harorati orasidagi hayot ham qabilalar aro urushlar tufayli ancha haroratli edi. Muhammad
go'dakligidayoq cho'l hayoti bilan tanishdi. Muhammad Makka shahrida tavallud topdi, ammo yoshligi arab cho'llarida sahro odamlari orasida kechdi. Buning asosiy sababi shuki, Makkadagilar uchun sahroda yashovchi badaviylar har jihatdan o'zligini saqlab qolgandek tuyulardi. Badaviylar shahar ahliga o'zligini yo'qotgan deb qarashgan. Chunki shaharliklar qo'y boqishni ham eplay olishmasdi, she'r yozishni ham. Muhammad 6 yoshga yetganida onasidan ham ajralib butunlay yetim qoladi va uni amakisi qabila oqsoqoli o'z himoyasiga oladi. Muhammadning yetimligi bir tomondan yolg'izlik bo'lsa, boshqa bir tomondan uni ko'pchilikning diqqat markaziga ham olib chiqdi. Muhammad yetim bo'lib ulg'aydi va kimsasiz zaiflarga g'amxo'rlik qilishni odat qildi. Yetimligiga qaramasdan jamiyatdan ajralib qolgani yo'q. Vaholanki, urug'chilikka katta e'tibor qaratiladigan arab qabilalarida obro' ham, mavqe ham, hurmat e'tibor ham hamma narsa aynan kishining oilaviy aloqalariga qarab belgilanardi. Muhammad yetim holda shu jamiyatda katta bo'ldi. 6-asrgacha bo'lgan arab madaniyatida xalq og'zaki ijodi katta o'rin egallaydi. Qabilalarda ham nutqi ravon kishilarga katta hurmat bilan qarashardi. Shoirlar esa ko'z ochib yumguncha she'r to'qish qobiliyatiga ega edilar. Ular qabilaning eng ilg'or kishilari sanalishardi. Ular qabilani maqtab she'r yozish bilan birga qabilaning tarixini xotiralarda saqlab qolishardi. Sahro odamlar uchun so'z katta ahamiyat kasb etgan. Shoirlar qabila ahlini o'tmish bilan bog'lovchi ko'prik vazifasini o'tashdan tashqari, xotiradan-da qadimiyroq tomirlarni so'z bilan sug'orib turishardi. Badaviylarni aynan she'riyat davralari bir joyga yig'gan, chunki ular asosan tarqoq hayot kechirishardi. Qabila ahlini to'plagan bayramlarda asosan she'rxonlik qilinardi. Arab shoirlarining she'rlari qadimgi grek shoiri Gomernikiga o'xshab ketadi. Har ikkisida ham buyuk tarixiy eposlar hikoya qilinishi bilan birga qabilalarning o'tmishi, qabilalar aro urush oqibatlari tragik usulda bayon qilib berilgan. U davr urushlar avjiga chiqqan, qabilalar aro nizolar kuchaygan davr edi. Va hamma qo'liga kamon tutishi shart edi. Davr Muhammadning qo'liga ham o'q yoy tutkazdi. Urug'lar o'rtasidagi kelishmovchiliklar shu qadar kuchaygan davr ediki, bir quduq ustida boshlangan nizo bir necha yil avloddan avlodga o'tib davom etishi mumkin edi. Kelishmovchiliklar ba'zan qonli janglar bilan yakunlangan. Ikki kishining urushi avvaliga oilalar, keyin esa qabilalar orasida mojarolarga sabab bo'lgan. Qabila himoyasiga bo'lgan ehtiyoj shu darajada kuchli ediki, qabiladan ajralib ketish va alohida kun kechirish o'lim bilan teng hisoblanardi. Qabilalar aro urushlar esa asosan obro'-e'tibor va mol-mulk nizosiga borib taqalardi. Biz bu yerda bir narsani unutmasligimiz kerak. Arablarda qurg'oqchilik odatiy hollardan biri edi. Suv kamyob sanalgani uchun eng qimmatli boylikka tenglashtirilgan va ko'plab nizolarga sababchi sanalgan. Suv tanqisligi degan muammo nimaligini bilmaydigan bizga o'xshash mo'tadil iqlim odamlari uchun arablarning cho'ldagi hayot tarzini anglash oson emas. Suv arab jazirasida qanchalik katta ahamiyatga ega bo'lganligini biz his qila olmaymiz. Vaholanki, yiliga faqat 1 yoki 2 martagina yomg'ir yog'adigan sahroda arzimas miqdordagi suv hayot-mamot masalasini hal etishi mumkin. Har bir qabila o'z tarixiga ega bo'lish bilan birga iymon e'tiqod masalasida bir-biridan farq qilardi. Har bir urug'ning o'z ma'budi borligi tufayli arablar ko'p xudolikka e'tiqod qilishardi. Savdo markaziga aylanib ulgurgan Makka shahridagi muqaddas Ka'ba esa o'nlab ilohlarning haykallari bilan to'ldirib tashlangandi. Islomgacha bo'lgan arab qabilalari juda ko'p ilohlarga sig'inishgan. Bular asosan tabiat bilan aloqador ilohlar edi. Masalan, toshlar, daraxtlar, yomg'ir, suv.
Makka shahridagi Ka'ba esa arablar uchun odatiy ibodatxona sanalmasdi. Bu yerda eng ilg'or qabilalar o'z ma'budalari sharafiga turli marosimlar o'tkazishardi. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda, Ka'ba Ibrohim payg'ambar tomonidan bir necha asr ilgari qurilgan bo'lib, unga samodan tushgan muqaddas qora tosh joylashtirilgan ekan. Balki shu sabablidir, qabilalar aro urushlar avjiga chiqqan kunlarda ham Ka'ba tinchlik maskani bo'lib qolavergan. Badaviylar ham Ka'ba atrofida qurol ishlatmaslikni va Ka'baga kelishdan oldin qurollarini yechib qo'yishni odat qilishgan. Ka'ba arablar uchun azaldan muqaddas joy sanalgan. Islom dini tarqalmasdan oldin ham Ka'bada qurol ishlatish taqiqlanardi. Ka'ba atrofida qurol ko'tarib yurmaslikka butun qabilalar ittifoq qilishgan. Bu esa Ka'bani Makka shahrini savdo-sotiq uchun qulay hududga aylantirgan. Urush xavfdan xoli aholi savdo-sotiqqa e'tibor qarata boshlagan. Ka'ba ham iqtisodiy, ham diniy ahamiyatiga ko'ra nafaqat makkaliklar, balki butun arab qabilalari uchun muqaddas joy sifatida e'tirof etilgan. Ka'ba tufayli Makka shahri savdo markaziga aylandi. Bu yerda arab taqinchoqlarini, o'tkir hidli mushk anbarlardan tortib Hind dorivorilarini, Xitoy ipagidan tortib Misrning nafis matolarini uchratish mumkin edi. Ammo Makkadagi eng katta boylik bu mol-mulk emas, balki turli qabilalarga mansub madaniyatlar ittifoqi edi. Makkaga tashrif buyurgan chekka aholi o'zini butun dunyoni kezib chiqqandek his qilardi. Bu hissiyot ma'lum ma'noda haqiqatga asoslangan. Sababi Makkaga nasroniylar ham, yahudiylar ham, turli hayvonlar va tabiat hodisalariga ibodat qiladigan arab qabilalari ham tashrif buyurishgan. Muhammad tug'ilgan shahar O'rta Yer dengizini Hind okeaniga ulab turadigan savdo markazi sanalardi. G'arb o'lkasining hukmdori Vizantiya ham, sharqdagi Xitoy imperiyasi ham, Fors o'lkasi, Hind davlati ham Makka orqali savdo sotiq qilardi. Shu muhitda o'sib ulg'aygan Muhammad savdogarlik qildi. 25 yoshida badavlat ayol Hadichaning karvonini Suriyaga olib borib, foydasi bilan sotib keldi. Uning omonatdorligi va xulqini yoqtirgan Hadicha Muhammadga turmush qurishni taklif etdi. Hadicha oqila va chiroyli ayol. Muhammad uchun u nafaqat turmush o'rtoq, balki dono maslahatchi, ajoyib ko'makdosh va savdo ishlarida homiy vazifasini bajargan. Men Muhammadning hayotida Hadicha katta rol o'ynagan deb ayta olaman. Arab yarim orolini hamma burchaklaridan savdo ilinjida Makkaga tashrif buyurgan har xil odamlar bilan uchrashib, Muhammad turli madaniyatlar haqida keng tasavvurga ega bo'ldi. Boy dunyo qarashli, keng fikrli inson bo'lib tarbiyalandi. Tashqi ko'rinishi yoqimli, istarasi issiq bo'lgani uchun boshqalar bilan muomala qilish unga aslo qiyinchilik tug'dirmadi. Muhammad boshqalarga ko'mak berishni yoqtirgani tufayli atrofidagilarning hurmat e'tiboriga sazovor bo'ldi. Hatto bir safar Ka'ba ta'mirdan chiqarilganida Muhammad katta bir muammoga yechim topib hammani qoyil qoldirdi. Muqaddas qora toshni qaysi qabila rahbari Ka'baga qo'yishi kerak degan tortishuv nima bilan tugashini hech kim bilmasdi. 4 ta asosiy qabila bu sharafga da'vogarlik qilardi. Muhammad ularning 4 talasini ham qanoatlantiradigan usul ixtiro qildi. Muqaddas tosh gilamchaga qo'yilib, uning 4 burchagidan 4 qabila rahbarlari ko'taradigan bo'lishdi. Toshni Ka'baga o'rnatishni Muhammadning o'zi amalga oshirdi. Uni ishonchli inson, al-Amin deb ta'riflashardi. Makka yaqinidagi g'orlardan birida Muhammadning hayoti yangi bosqichga qadam qo'ydi. Rivoyatlarga qaraganda, farishta Jabroil alayhissalom odam ko'rinishida Muhammadning oldida paydo bo'lib, barcha mavjudotni yaratgan Alloh nomi bilan qiroat qil deb buyuradi.
Na o'qishni va na yozishni bilmaydigan Muhammad uchun bu ulkan voqea ayni damda dahshatga soluvchi ham edi. Ilohiy ovozning nozil bo'lishi qanchalik qo'rqinchli ekanini biz his qila olmaymiz. Umrida mo'jiza guvohiga aylanmagan insonning mo'jizaga guvoh bo'lishi, guvoh bo'libgina qolmay unda ishtirok etishi va katta mas'uliyat sohibiga aylanishi naqadar vahimali ekani ham bizga yot tushuncha. Muhammadga ilohiy ovoz nozil bo'ldi. U ilohiy ovoz bilan suhbatlashdi. Ilohiy ovozni tingladi va ilohiy ovoz bilan gapira boshladi. Bu haqiqiy risolat edi. Payg'ambar alayhissalom uchun ilohiy vahiy ko'payib bordi. Uning bir og'iz kalimasi minglab arab shoirlarining she'rlaridan yaxshiroq edi. Tuzilishi va mazmuniga ko'ra barcha arab qabilalarini lol qoldirgan bu ilohiy oyatlar Allohning yagona va sheriksiz ekanligidan xabar bera boshladi. Islom yakka xudolilik asosiga qurilgan. U arablarning boshqa dinlari kabi tashqi ko'rinishlar va lab harakatlari asosida yangi bir kashfiyot ixtiro qilmadi. Islom ichki dunyoni, iymon asoslarini anglash da'vosi bilan chiqdi. Til uchida Xudo bitta deyish bilan islomning shartlari bajarilgan bo'lib qolmaydi. Islom yagona Allohga ibodat qilishni, boshqa ilohlar haqidagi yolg'on tasavvurlardan voz kechishni, boshqa ahamiyatsiz voqealarga ibodat ko'zi bilan qaramaslikni talab qiladi. Bu talab arab qabilalarini vahimaga sola boshladi. Yakka xudolilik bir-biridan dini, ajdodlari va urf-odatlariga ko'ra farqlanib turgan qabilalar orasidagi tafovutga daxl sola boshladi. Arablar uchun yakka xudolilik inqilobiy da'vo sifatida qad rostladi. Meni fikrimga ko'ra, islomning eng katta yutug'i adolat g'oyasi asosiga qurilganligi edi. Bu haqda uncha ko'p gapirilmagan bo'lsa ham, boylar va kambag'allar orasida katta farq yuzaga kelib qolgan arab yarim oroli uchun teng huquqli jamiyat tushunchasi tom ma'noda inqilobiy o'zgarish edi. Islom butkul yangicha hayot tarzini ilgari surdi. Unga ko'ra irqchilikka barham berilishi, boy ham, kambag'al ham teng ko'rilishi rejalashtirilgandi. 15 asr ilgari umum insoniy tushunchalarni joriy qilinganligi islom rivojida katta ahamiyat kasb etdi va din juda tez tarqala boshladi. Muhammad alayhissalom payg'ambarlik faoliyatini o'z oilasidan, yaqin birodarlaridan boshladi. She'riyat bilan yaxshi tanish arablar uchun Muhammad o'qib berayotgan oyatlar chinakam mo'jiza edi. Asrlar davomida o'z tarixini, adabiyotini she'r bilan bayon qilib kelgan arablar Muhammad o'qiyotgan oyatlarni eshitib hayratda qolishdi. Ba'zilar uni shoir deb ovoza qilishdi. Qur'on esa buni keskin rad qildi. Qur'on suralaridan birida u biron shoirning so'zi emasdir, u ulug' payg'ambarning Alloh dargohidan keltirgan so'zdir degan ma'noda oyat nozil qilindi. Muhammadning izdoshlari ko'paya boshladi. Ularga musulmonlar degan nom berildi. Bu guruh uchun Alloh tarafidan nozil qilinayotgan xabarlar dasturul amal vazifasini bajardi. Qur'on shu tariqa vujudga keldi. Qur'on nozil bo'lgach, musulmonlar uni unutib yubormaslik, turli o'zgarishlardan saqlash maqsadida qog'ozga tushirishga qaror qilishdi. Payg'ambarning izdoshlari payg'ambar vafotidan so'ng Qur'onni jamlab kitob holiga keltirishdi.
Qur'on ilohiy kitob. U ruhiy komillik tushunchasi bilan bir qatorda jamiyat hayotiga oid mukammal ko'rsatmalarni ham o'z ichiga olgan. Kitob arab tilida nozil qilingan bo'lib, arab tilida saqlab kelinmoqda. Qur'onning eng mumtoz jihatlaridan biri uning butun borliq haqiqatlarini aqliyatga mos ravishda, haqqoniy tarzda bayon qilishdir. Bu tom ma'noda juda ulkan voqea edi. Bu ilohiy kalom insonga murojaat qilib, uning tasavvur va tafakkurini to'g'riladi. Hayot haqida gapirar ekan, ayni paytda o'limdan keyingi hayot xususida ham so'z yuritdi. Arab yarim orolida chor atrof qum bilan o'ralgan. Suv yo'q. Hatto shamolning ham foydasidan ko'ra zarari ko'proq. Bir qultum suv uchun jonini ham ayamaydigan arablarga Qur'on jannat tavsiflarini taqdim etdi. Anhorlar bilan bezatilgan vodiylar, mo'tadil ob-havo, yam-yashil ko'klam. Bu mavzuda eng qo'pol til bilan gapirilsa ham jon deb eshitadigan arablarga Qur'on jannat vasflarini yuksak did bilan tartib berilgan jumlalarda hikoya qildi. Uslub ham, mavzu ham shaksiz go'zal. Qur'oni Karim jannat vasflari bilan birga dunyo va oxirat hayotining barcha jabhalarini qamrab olganiga qaramay, bitta suratni majhulligicha qoldirdi. Qur'onda Allohning qanday ko'rinishda ekanligi to'liq sifatlanmagan. Alloh haqida gapirish oson emas. Uni izohlash uchun uni nimagadir o'xshatish kerak. U esa hech narsaga, hech kimga o'xshamaydi. Menimcha uni so'z yoki shakl bilan tasvirlash mumkin emas. Musulmonlarning haykallarini yomon ko'rish ham mana shu bilan izohlansa kerak. Ular Allohni biron bir shaklga solishdan juda qo'rqishadi. Qur'on esa Alloh haqida gapirayotib, olmoshlarni shu qadar mohirona ishlatganki, oyatlardan Allohning mukammal suratini, jismoniy ta'rifini chizib olish mumkin emas. Islom boshqa dinlar kabi Allohning jismoniy ta'rifi yoki payg'ambarning surati bilan emas, balki ilohiy oyatlar mo'jizasi bilan faxrlanadi. Shu oyatlar bilan ibodat qiladi. Islom dini suratlar asosiga qurilgani yo'q. Aksincha, u suratlarni rad qiladi. Musulmonlarning mavjud muqaddas narsasi bu ularning Qur'onlaridir. Musulmonlarning surat chizib unga ibodat qilishdan ko'ra Allohning so'zlarini afzal ko'rishlariga o'ziga xos mantiqiy sabablar bor. Alloh ibodat qilinadigan zot, ammo uning suratini chizish mumkin emas. Chunki buning iloji yo'q. Muhammad payg'ambarning suratini chizish ham mumkin emas. Chunki Muhammadga ibodat qilinmaydi. U ibodat qilinadigan zot emas. Turli davrlarda turli musavvirlar Muhammad payg'ambarning suratini chizganligi rost, ammo bular diniy maqsadda chizilmagan. Ya'ni hech qaysi musulmon Muhammadning suratini chizib unga ibodat qilmagan. Bular Muhammadning tarixiy shaxs sifatida qog'ozga tushirilgan suratlari xolos. To'g'ri, suratlarda Muhammad boshqalardan ajratib ko'rsatilgan. Masalan, boshining tepasiga bulut chizib qo'yilgan yoki shunga o'xshash biron bir belgi. Ammo umumiy peyzajda u atrofdagi odamlardan biron bir afzallikka ega qilib ko'rsatilmagan. Musavvirlar payg'ambarning yuzini chizishdan xavfsirab, uning yuzini oq parda bilan yopib tasvirlashgan. Ya'ni bu ham payg'ambarga ishora qilish uchun ishlatilgan belgilardan biri bo'lgan xolos. Hech qaysi musulmon bu suratlarga qarab namoz o'qimagan, o'qimaydi ham. Bu suratlar din tarixini, payg'ambarga oid hikoyalarni o'rganishga qo'shimcha dastak vazifasini bajargan. Muhammadning tarafdorlari ortgani sayin uning dushmanlari ham ko'paya boshladi. Ba'zi odamlar qaysarlik bilan bir gapni mudom takrorlashardi. Payg'ambar bo'lsang, mo'jiza ko'rsat. Muso mo'jiza ko'rsatgan, Iso mo'jiza ko'rsatgan. Qani seni mo'jizang? Deb payg'ambarga ta'na qila boshlashdi. Ilohiy Qur'on ularga berilgan javob edi. Qur'on Muhammad payg'ambarning mo'jizasi sifatida e'tirof etildi.
Ammo ota-bobolari sig'inib kelgan ilohlarga ibodat qilayotgan arab qabilalari uchun Qur'on yetarli javob o'rniga o'tmadi. Ular endi payg'ambar qolib, Qur'on oyatlarini so'roqqa tuta boshladilar. O'limdan keyingi hayot tushunchasi ularga tinchlik bermay qo'ydi. Qur'on bilan tanishgan arablar sersavol bo'lib qolishdi. Yo tavba. Bu dunyodagi hayotim tugab, tanam tuproqqa aylanib ketgach, men yana tiriltirilib qayta so'roq qilinamanmi? Muhammadni masxara qilganlar ham bo'ldi. Qur'onning narigi dunyo haqidagi xabarlarga shubha bildirishdi. Gunohlarga muqarrar jazo berilishi haqidagi oyatlar ham arablarni xavotirga sola boshladi. Muhammad qiyomat kunini tasvirlar ekan eng ta'sirli so'zlarni ishlatdi. Qur'on oyatlarida ham osmon yorilganida, yer tep-tekis holga kelganida kabi vahimali o'xshatishlar ishlatildi. Buning ortidan insonning taqdiri, odilligi uchun mukofot olib, adolatsizlikning albatta jazolanishi hikoya qilindi. Arablar Muhammadning hikoyalaridan vahimaga tusha boshlashdi. Ammo ular uchun eng qo'rqinchli narsa yangi tushunchalarni qabul qilishdan ham ko'ra eski tushunchalardan voz kechish bo'ldi. Bu chinakam vahima edi. Hech kim tarixiy dinidan, ota-bobolarining urf-odatlaridan voz kechishni istamasdi. Boshqa bir tomondan Muhammad keltirgan dinning qabul qilinishi Makkaning iqtisodiy salohiyatiga ham ta'sir o'tkazardi. Axir Ka'badagi ilohlar yo'qotiladigan bo'lsa, diniy marosimlar ham, demakki, savdo-sotiq ham to'xtatiladi. Ular hokimiyatni Muhammad olib qo'yadi deb xavfsirashdi. Unga qarshi bosh biriktirib, shahardan haydab chiqarish rejasini tuzishdi. Ka'baga ham kiritmay qo'yishdi. Xullas, to davosidan qaytmagunicha tinch qo'ymaslikka qaror qilishdi. Muhammadni amakisining urug'i o'z himoyasiga olgandi. Makka mushriklari amakisidan himoyani yo'q qilishni talab qila boshlashdi. Toki qabila himoyasidan mahrum bo'lgan Muhammad o'ldiriladigan bo'lsa, hech kim qasos olish uchun jang boshlamasin. Ammo Abu Talib buni rad etdi. Muhammad tarafdorlari va Muhammadga qarshilar Makkaga sig'may qolishdi. Shu muammoni endi faqat qonli jang yechib bera olardi. Muhammad arablarning eng muqaddas ishonchlarini tanqid qildi. Makkadagi ilohlarni esa ochiqchasiga tanqid qildi. Arablar uchun endi uni o'ldirish ham kamlik qilardi. Muhammad ularning eng yovuz dushmaniga aylandi. Islom qarshilikka uchradi. Payg'ambar izdoshlari ta'qib ostiga olinib, qabila himoyasidan mahrum musulmonlar esa birin-ketin o'ldirila boshlandi. Milodiy 619-yili Muhammadning ayoli Hadisha vafot etdi. Amakisi Abu Talib ham payg'ambar sevikli ayoli va asosiy himoyachisidan ayrildi. Bu ayriliq islom olamiga katta zarba bermasa-da, payg'ambar dushmanlari uchun orziqib kutilayotgan kunlar boshlanganligini bildirardi. Makka shimolidagi Yasrib shahrida bu paytga kelib, kichik musulmon jamiyati shakllana boshlagan. Shaharda musulmon ittifoqi uchun biron bir jiddiy xavf mavjud emasdi. Yasribdagi musulmonlar Muhammadni o'zlariga chorlay boshlashdi. Sahobalar Makkani tark etishga majbur bo'lishdi. Yasrib tinchlikparvar bir insonga muhtoj edi. Muhammad ishonchli, odil, tinchliksevar deb nom qozongani uchun shahar rahbarlari uning tashrifiga qarshilik qilishmadi. Muhammad Makkani tark etdi. Islom birinchi marta chinakam sinovga duchor qilindi. Payg'ambar izdoshlari uchun bu tom ma'nodagi ibodat edi. Ular ota-bobolari yurtini, oila a'zolarini va mol davlatlarini tark etishga majbur bo'lishdi.
Bu majburiyat yangi ittifoqqa asos soldi. Bu ittifoqni birlashtirib turgan narsa ularning tomirlarida oqayotgan qon emasdi. Ular iymon asosidagi ittifoqqa asos solishdi. Makkadan Yasribga yo'lga chiqqan shu kichik karvon islomning chinakam tarixi sifatida e'tirof etildi. Bu sayohat hijrat degan nom bilan tarix zarvaraqlariga yozildi. Milodiy taqvim bo'yicha 622-yil islom taqvimiga ko'ra 1-yil deb e'lon qilindi. Hijriy 1-sana boshlandi. Yasribda qo'nim topgan Muhammad o'z faoliyatini to'xtatgani yo'q. Birdamlik, tinchlik, adolat tushunchalarini o'zida mujassamlashtirgan din xabarini tarqatishda davom etdi. Uning chaqiruviga javob bergan arablar soni ko'payib, islom ulkan kuch maqomiga da'vogarlik qila boshladi. Uning rejalari amalga oshgani sayin Yasribda musulmonlar soni ko'payib bordi va shahar payg'ambar shahri, Madina degan nom bilan tanildi. Muhammad Madinada katta ishga asos soldi. U mo'minlarni bir tanu bir jon bo'lishga chaqirdi. Natijada musulmonlarning kuchli va yaxlit jamiyati vujudga keldi. Madinadagi tarqoq qabilalar Muhammad payg'ambar ta'sirida o'z tarqoqliklariga barham berishdi. Ammo islom ularga kuch bilan singdirilgani yo'q. Tarix payg'ambarning boshqa dinni kamsitganiga, ularga istig'zo ko'zi bilan qaraganiga guvoh bo'lmagan. Islom o'zidan avvalgi dinlarga aloqador din hisoblanadi. Yahudiylar va nasroniylar hatto Qur'onda ahli kitob, kitobiylar deb ta'riflangan. Islom e'tiqodiga ko'ra Alloh avval ham o'z elchilarini, payg'ambarlarni jo'natgan. Boshqa kitoblar ham nozil qilgan. Masalan, Musoga Tavrot, Isoga Injil. Ammo bu dinlar keyinchalik o'zgartirilgan, buzilgan. Qur'on Muhammadning ham Alloh tomonidan yuborilgan elchilardan biri ekanligini ta'kidlaydi. Qur'onda aytilishicha, Muhammad oxirgi payg'ambar. U keltirgan xabar ham insoniyat uchun oxirgi tanbeh sanaladi. Madina shahridagi musulmonlar soni ko'payib borgani sayin diniy hayot sekin-asta izga tushdi. Bilol ismli ozod qilingan qora tanli qul birinchi bo'lib azon aytdi. Odamlarni baland ovozda payg'ambar masjidiga chorladi. Allohu akbar. Allohu akbar. Bu birinchi masjid edi. Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Azonda islomning birinchi rukni mujassamlashgan. U Allohning yagonaligini, birligini va undan boshqa iloh yo'q ekanligini e'lon qiladi. La ilaha illalloh. Bu shu qadar go'zal jumlaki, butun dunyo musulmonlari uni tillarda ham, dillarida ham tez-tez takrorlab turishadi. Islom aynan shu bir jumla asosiga bino qilingan. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu anna Muhammadar rasululloh. Jamoat bo'lib namoz o'qishning afzalliklarini sanab tugatish qiyin. Bir so'z bilan aytganda, u musulmonlarning bitta jamoatga, bitta dinga va bitta ulkan jamiyatga mansub ekanliklarini ko'rsatib turadi. Namoz bu islomiy go'zal bir odat. Hatto mushriklar ham unga havas ko'zi bilan qarashgan. Namozda jismoniy harakatlar tana, ong va ruh ittifoqini yuzaga keltiradi. Yaratuvchi oldida ta'zim bajo keltirishdan, peshonani yerga, sajdaga qo'yishdan ham mukammal ibodat bormi dunyoda? Nihoyat musulmonlar Makkaga, Ibrohim alayhisalom qurgan Ka'baga yuzlanib namoz o'qishga buyurildilar. Garchi butlar bilan to'lib toshganiga qaramay, Ka'ba islom uchun muqaddas joy maqomini qo'lga kiritdi. Islom himoyachilari Makkaga qarab ibodat qilayotgan bir paytda Makka shahrida islomga qarshi katta kuch to'planardi.
Mushriklar islomni Makkadan haydash bilan chegaralanmay, uni butkul tugatish payiga tushdilar. Bunga qarshi Muhammad ham javob hozirlay boshladi. Ammo asosan qariyalar va bolalardan iborat 313 kishi minglab Makka mushriklariga qarshi turadigan kuchga ega emasdilar. Qurol yaroq yetishmas, jangchilar soni ham Makka mushriklaridan ancha kam edi. Ammo boshqa iloj qolmagandi. Muhammad yillar davomida makkaliklarga islomni tinch yo'l bilan yetkazishga urinib ko'rdi. Endi jang fursati kelgandi. Musulmonlar jang maydonida o'z qabiladoshlariga ro'baro kelishdi. Uka akasiga, o'g'il otasiga qarshi chiqishga majbur bo'ldi. Musulmonlar son va kuch jihatidan raqibning ancha ustun ekanidan xavotirga tushishmadi. Sababi ularda kuchli qurol, Allohga ishonch va iymon bor edi. Islom lashkari Alloh himoyasiga suyanib, jang maydoniga kirib bordi. Musulmonlar shu qadar katta sinovlarga duch kelishganki, ba'zi holatlarda yosh islom jamiyati butkul yo'qolib ketish xavfi ostida qolgan. Musulmonlar mardonavor kurashishdi. Uch yil davomida ular o'zlaridan ko'p, o'zlaridan kuchli raqiblar oldida bosh egishmadi. Muhammadning ketma-ket g'alaba qozonishi boshqa arab qabilalarida islomning ilohiy din ekanligiga ishonch uyg'ota boshladi. Musulmonlarning soni ko'paya borgani sayin islom ummati ham katta kuch maqomiga ega bo'ldi va endi himoyalanish bilan chegaralanmay dushmanlarga qarshi hujum boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkaga qo'shin tortdi. Makka shahri payg'ambarga o'z eshiklarini ochdi. Milodiy 630-yil Makka aholisi islomga bo'ysundi. Bir paytlar shaharni tark etgan musulmonlar katta jamoat holida o'z uylariga qaytishdi. Ularni tahqirlagan va shahardan haydagan mushriklar qo'rquv og'ushida qoldilar. Eski qabila odatlariga amal qilinsa, makkalik mushriklarga eng og'ir jazolar qo'llanishi kerak edi. Erkaklarning hammasi o'ldirilishi, ayollar, bolalar qul qilib sotib yuborilishi kutilayotgandi. Qabila urf-odatlari, umuman o'sha paytda dunyoning hamma burchaklaridagi qonun-qoidalar shuni talab qilardi. Ammo payg'ambar mag'lub shahar bilan hisob-kitob qilishda butkul yangicha yo'l tutdi. Muhammad Makkani egallaganida mushriklar hayotdan bor umidlarini uzishdi. Ammo u islomga qarshi 3 yil kurashgan. Uni tan olishni istamagan dushmanlariga chinakam mehr ko'zi bilan qaradi. Ularning gunohlarini kechirdi va islomni qabul qilishga
da'vat etdi. Islom lashkarlari Makkani egallaganlaridan so'ng birinchi bo'lib Ka'bani ziyorat qilishdi. Turli ilohlarga sig'inuvchi mushriklarga omonlik berilgan bo'lsa-da, Ka'bani to'ldirib yotgan ilohlarni shu holda qoldirib bo'lmasdi. Ka'ba mushriklarning ilohlaridan batamom tozalandi. Loydan yasalgan haykal va haykalchalar tuproq bilan qorishib ketdi. Muhammad Makkaga kirgach, Ka'bani ziyorat qildi va u yerdagi haykallarning hammasini sindirib tashladi. Bunda o'ziga xos ramziy ma'no bor. Turli ma'budlarni ifodalovchi haykallarning sindirilishi qabilaparastlikka chek qo'ydi. Ota-bobolar ruhi, qabilaning ahamiyati asosan shu ilohlarga bog'liq hisoblangani tufayli Muhammad inqilobiy ishga qo'l urdi. Ilohlarning sindirib tashlanganligi arab dunyosida yangi hayot boshlanganligidan dalolat berdi. O'tmishga bog'liq aloqalar butkul uzib tashlandi va yangi kuch asosida yangi jamiyat shakllandi. Makka shahri shu kabi inqiloblarning boshlanishi edi xolos. Birin-ketin barcha arab shaharlarida islom bayrog'i ostida ulkan ittifoqqa asos solindi. Iymon birligi dunyoni o'z hukmiga bo'ysundirish yo'lida dadil odimlay boshladi. Yangicha hayot boshlandi. Muhammad tarqoq arab yarim orolini bitta umumiy ishonch g'oyasi bilan umumlashtirib, yagona islomiy ittifoqqa asos soldi. Shu maqsadda u g'arbga, sharqqa, shimolga, janubga o'z elchilarini jo'natdi. Asta-sekin butun dunyo islom g'oyasi bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldi. Musulmonlar ittifoqining shimoliy chegaralari jadallik bilan kengaya boshladi. Hozirgi kunda Suriya, Liviya davlatlariga tegishli bo'lgan hududlarda ham islom bayrog'i ko'tarildi. G'arbga jo'natilgan elchilar Misrdan, Shimoliy Afrika davlatlaridan xushxabarlar keltirishdi. Islom O'rta Yer dengizi qirg'oqlarigacha yetib bordi. Islom shu qadar katta tezlik bilan yoyila boshladiki, 622-yil hijriy hisob bo'yicha 1-sanada tuya boqib yurgan arablarning farzandlari 50 yil ichida tarixdagi eng katta saltanatlardan biriga egalik qila boshlashdi. 200 yil ichida esa islom Ispaniyadan Xitoygacha bo'lgan chegarani o'z qaramog'iga oldi. Musulmonlar Erondagi Sasoniylar davlatiga, Nasroniylar olamining hukmdori sanalmish Vizantiya imperiyasining 3dan 2 qismiga egalik qila boshlashdi. Bu hudud kattaligiga ko'ra Rim imperiyasini ham ortda qoldirdi. G'arbda Marokashdan boshlangan saltanat chegaralarining qisqa muddatda Hindistongacha yetib borganligi ajablanarlidir. Kichik armiyaning oz fursatda bu qadar katta hududni qo'lga kiritishi tarix davomida ko'rilmagan. Islomning Shimoliy Afrikadan tortib Sharq mamlakatlarigacha kirib borgani o'sha davr odamlarining mavjud hukumatlardan bezganliklari bilan ham izohlanishi mumkin. Islom qilich bilan o'rnatilmagan, bu xato fikr. Yo dinga kirasan, yo o'lasan degan shior ham musulmonlarning shiori emas. Islom tinchlik yo'li bilan tarqatilgan, kuch ishlatilmagan. Mamlakat qo'lga kiritilganida xohlaganlar islomga kirishgan, xohlamaganlar o'z dinida qolavergan. Musulmonlar bunga e'tiroz bildirishmagan. Nasroniylar va yahudiylar esa hatto o'z bilgan ibodatlarini ochiqchasiga davom ettiraverishgan. Oddiy aholi ham hukumat o'zgarganidan, mamlakatga musulmonlar kelganidan foyda ko'rsa ko'rganki, zarar ko'rmagan. Nasroniylar boshqaruvida cherkov yakka hukmdor sanalardi. Pop va yepiskoplarning huquqlari chegaralanmasdi. Islom tabaqalanishni yo'qotdi va teng huquqli jamiyatga asos soldi. Xalifa ham, oddiy fuqaro ham shariat oldida bir ko'rilardi.
Islom juda qulay davrda oyoqqa turdi. Vizantiya imperiyasi kuchsizlangan. Atrofda boshqa biron bir katta saltanat qolmagandi. Dunyo yangilanishga, tozalanishga ehtiyoj sezardi. Menimcha, Muhammad keltirgan xabar shu ehtiyojni qondira olgani uchun ham tezda tarqalib ketdi. Qisqa fursatda dunyoga egalik qila boshladi. Makka va Madinada muvaffaqiyat qozongan islom endi dunyo miqyosida faoliyat yuritishga kirishdi. Suriya poytaxti Damashq qo'lga kiritilgan dastlabki kunlarda musulmonlar juma namozlarini shahar nasroniylariga qarashli muqaddas Jon Baptist cherkovida o'qishga qaror qilishdi. Ikki din, ikki xil ishonch vakillari tarixda birinchi marta bitta umumiy binoda ibodat qila boshlashdi. Islom jamiyati kuchga to'lib, Damashqqa butunlay egalik qila boshlagach esa, cherkov nasroniylardan sotib olindi. Qayta ta'mirdan chiqarilib, ulkan masjidga aylantirildi. Endi u nasroniylar cherkovi emas, balki haddan ziyod zeb-ziynat berib yuborilgan dam olish maskanini eslatardi. Favvoralar, oltin bilan ziynatlangan naqshinkor bezaklar butul saltanat uzra qurilajak yangi islomiy masjidlarning odatiy ko'rinishiga aylandi. Islom fath qilingan o'lkalarni talash bilan shug'ullanmadi, balki u yerga yangicha hayot, yangi ixtirolar olib kirdi. Tunisda Rim imperiyasi egalik qilgan hududlarda islom shaharlarini toza suv bilan ta'minlash muammosiga ajoyib yechim topdi. Shahar tashqarisida bunyod qilingan maxsus uskunalar ichkariga faqat toza suvni kiritish uchun xizmat qila boshladi. Bu sistemaning eng katta yutug'i shahar devorlari tashqarisiga qurilgan ikkita katta ulkan hovuz bilan e'tiborga molik. Toza suv shu hovuzda saqlanib, maxsus quvurlar yordamida shaharga yetkazib berilgan. Va bu Yevropada toza suv degan tushuncha paydo bo'lishidan bir necha yuz yil ilgari amalga oshirilgan. Toza suv tog' yonbag'irlardan, tog'liklardan olib kelingan. Buning uchun maxsus ariqlar qazilgan, quvurlar yotqizilgan, zarur uskunalar o'rnatilgan. Islom o'lkalarida birinchi bo'lib sun'iy sug'orish tushunchasi ixtiro qilingan. Suv tanqisligi muammosidan yaxshi xabardor arablar irrigatsiya sohasida katta muvaffaqiyatga erishib, o'z tasarruflaridagi o'lkalarda qishloq xo'jaligini keng yo'lga qo'yishdi. Mamlakat har tomonlama rivojlana boshladi. Islom olamining eng muqaddas shaharlaridan biri Quddus qo'lga kiritilganida esa islom vakillari arxitektura sohasida ham tengsiz ekanliklarini isbotladilar. Quddusdagi Masjidul Sahro, Hazrati Umar masjidi islom olamining eng mukammal san'at asari hisoblanishga haqli. U to bugungi kungacha o'z chiroyini yo'qotmagan. Makka va Ka'ba misoli Quddus shahrining ham muqaddas diniy joy hisoblanishi Ibrohim alayhissalomga borib taqaladi. Masjidul Sahro har tomonlama mukammal inshoot. U yahudiylar uchun ham, musulmonlar uchun ham muqaddas sanalgan joyga qurilgan. Islom Quddus shahrini qo'lga kiritganida, bu yerda ulkan islomiy binoga, ulkan islomiy inshootga ehtiyoj sezilgan. Shuning uchun Masjidul Sahro eng zamonaviy usullardan foydalanilgan holda shahardagi eng baland joyga qurilgan. Quddusning hamma burchagidan ko'zga yaqqol
tashlanib turadigan bu masjid shaharda islom uzoq vaqt hukmronlik qilish istagida ekanligini ham bildirib turardi. Islam has come to stay. Oradan endigina 100 yil vaqt o'tganiga qaramay payg'ambar alayhissalom keltirgan xabar dunyo aholisini butkul yangi hayot ostonasiga yetaklab bordi. Jahon siyosiy xaritasida katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Islom endi Rim imperiyasidan ham katta hududga egalik qila boshladi. Ammo bu kunlarni ko'rish Muhammad alayhissalomga nasib etmadi. Islomiy taqvimning 11-yili, milodiy hisobga ko'ra 632-yil payg'ambar vafot etdi. Madina g'am anduh bilan qoplandi. Butun shahar motam libosiga burkandi, aza tutdi. Payg'ambar juda oddiy usulda dafn qilinishini vasiyat qilgan. U qabrining muqaddas joyga aylantirilishini, musulmonlar Alloh qolib payg'ambarga sig'ina boshlashini xohlamagan. Allohning birligini to shu kungacha payg'ambar eslatib turardi. Endi nima bo'ladi? Nahot Alloh ham payg'ambar bilan birga bu ummatni tark etsa? Muhammad payg'ambarning vafoti yosh islom jamiyati uchun katta musibat edi. Uning o'rnini kim egallashi kerak degan savol hammani o'ylantira boshladi. Shiya oqimining fikriga ko'ra, xalifalikka payg'ambarning kuyovi Ali da'vogar edi deyiladi. Sunniy mazhabiga ko'ra esa payg'ambar boshqa bir sahobasiga ishora qilgan. Bu Abu Bakr edi. Aytishlaricha, payg'ambar vafotidan keyin islom ummatiga birinchi bo'lib aynan Abu Bakr murojaat qilgan. Kimki Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, bilsin. Muhammad o'ldi. Kimki Allohga ibodat qilgan bo'lsa, bilsinki, u doimo hayot. Aynan shu jumla islom taraqqiyotining asosiy negiziga aylanib ketdi. Din faqat Allohga, uning birligiga ishonch ustiga bino qilindi. Butun ummat iymon quvvati bilan yana yaxlit holga keldi va ulkan xalifalikka asos soldi. Payg'ambar katta g'alabalar, ulkan muvaffaqiyatlar davrigacha yashagani yo'q. U ulkan saltanat bunyod qilish davrlarigacha yetib bormadi. Muhammad alayhissalom keltirgan ilohiy xabar o'sha davrlargacha yashadi, o'sha davrlargacha yetib bordi. Bu ilohiy xabar butun insoniyatga hukmronlik qilishga kirishdi. Nafaqat diniy, balki dunyoviy bilimlar ham musulmonlar rahbarligida qo'nim topdi, rivojlandi. Musulmonlar egalik qilayotgan hudud chegaralari sekin-asta kengaya boshladi. Yangi davr musulmonlari butkul yangi ufqlar sari odimlay boshlashdi. Ular zaif arab qabilasidan ulkan saltanatga, oz sonli ko'chmanchi badaviylardan millionlab madaniyatli insonlarga aylanishdi. Muarrixlar yangi mavzuda qalam tebratishga tushdi.